Assalomu alaykum, go'zallarim, qadr baland qadrdonlarim. Muattaris do'konida shunaqa yangi двоечка larimiz keldi. Обзор dan oldin rus tilini o'rganamiz. Здравствуйте. Assalomu alaykum. Сколько стоит? Nechi pul? Мой размер есть? Razmerim bormi? А другие цвета есть? Boshqa ranglari bormi? Окончательная цена? Bo'lishi nechi pul? Обзор imizni davom etamiz. Shunaqa chiroyli двоечка larimiz kelgan. Tizzani pastrog'idan turadi, xohlasanglar kaltarog'i bor. Mana shalvarli, shunaqa chiroyli ranglar bor. Razmerlari 48 dan 60 gacha. Bu kalta varianti, bu esa uzun varianti. Cho'nchaklari bor. Materiali ХБшный trikotaj, judayam chiroyli turadi. Muattaris do'konida sizlarni kutib qolamiz. Obuna bo'ling, layk qo'ying, bu bizga motivatsiya beradi. Rus tilini o'rganmoqchi bo'lganlar yangi gaplarni yodlab olinglar. Kommentariyda yozib qo'yganman.